Avvalroq Qirg'iz-Tojik chegarasida harbiylar o'rtasida otishma bo'lgani haqida xabarlar tarqalgandi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Qirg'iziston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi kuchlari, shuningdek, respublika armiyasi va politsiyasi Tojikiston bilan chegaraga olib kelishni boshlagan. Hududda kazarma tartibi e'lon qilingan deya xabar bermoqda RIA Novosti. Bir necha kishi yaralangan to'qnashuv va bir-biriga tosh otishdan keyin huquq-tartibot idoralari olomonni tarqatish uchun havoga o'q uzishni boshlagan. Toshkent vaqti bilan soat 20:48 da Tojikiston tomon o't ochishni to'xtatgan. Hozirda 3 nafar tojik harbiy yaralangani aytilmoqda. Qirg'iziston tomoni jarohatlanganlar haqida ma'lumot bermadi. Ammo Botkentda otishma bo'layotgan hududda odamlarni evakuatsiya qilish ishlari boshlangan. O'sh Botkent isfara yo'li yopilgan. Qirg'iziston bilan chegaradagi tojik chegarachilari kuchaytirilgan navbatchilik rejimiga o'tkazildi. Tojikiston qirg'iz chegarachilarining harakatlarini o'z hududiga bo'lgan tajovuz deb baholadi. Vaziyat keskinlashgani munosabati bilan Botkent viloyatida tezkor shtab tuzildi.